Sud hukuk sohasida konstitutsiyaviy talablar asosida amalga oshirilayotgan keng qamrovli islohotlar tufayli aholining huquq va manfaatlari to'la ta'minlanmoqda. Zero ushbu islohotlardan ko'zlangan asosiy maqsad shu muqaddas zaminda yashayotgan har bir insonni rozi qilish, ularning ezgu orzularini ro'yobga chiqarish, barobarda insonparvarlik tamoyillariga asoslangan demokratik jamiyatni barpo etishdan iboratdir. Mavzuni muxbirimiz Ulug'nor tumanida bo'lib o'tgan sayyor sud majlisi misolida davom ettiradi. Yurtimizda qonun ustuvorligini ta'minlash, jinoyat sodir etib, jazo muddatini o'tayotgan shaxslarning tuzalish yo'liga o'tganlarini insonparvarlik prinsiplariga asoslangan holda jazodan ozod etish borasida huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tizimli ishlar olib borilmoqda. Xususan joylarda sayyor sudlar tashkil etilib, tuzalish yo'liga o'tgan mehnatga halol munosabatda bo'lgan fuqarolar jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etilmoqda. Ulug'nor tumanida bo'lib o'tgan sud jarayonida ham ichki ishlar organlari, probatsiya guruhi tomonidan kiritilgan taqdimnomalar ko'rib chiqildi. Bunda sodir etgan qilmishdan chindan pushaymon bo'lgan fuqarolar sud tomonidan ozod etilgan bo'lsa, ayrimlarning jazolari esa og'irrog'iga almashtirildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Ulug'nor tuman sudi tomonidan odil sudlovni amalga oshirish borasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, odil sudlovni amalga oshirishda insonparvarlik, demokratizm, qonuniylik prinsiplariga qat'iy amal qilingan holda ishlar yuritilmoqda. Bugun ham mana profilaktika kuni munosabati bilan tuman ichki ishlar bo'limining taqdimnomalari asosida muqaddam sud hukmi bilan jazo tayinlangan mahkumlar jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindilar. Bundan tashqari jamoat tartibini buzgan 2 nafar huquqbuzarlarga nisbatan sud qarori bilan ma'muriy qamoq jazolari qo'llanildi. O'ylaymanki, kelgusida bugun ishlari muhokama qilingan shaxslar o'z mehnatlari bilan jamiyatimizga, davlatimizga o'z hissalarini qo'shadi. O'tkazilgan tadbir doirasida nazoratda turuvchi shaxslarni ishga joylashtirish masalalari, qonunga itoatkorlik ruhida tarbiyalash hamda jinoyatchilikni keltirib chiqaruvchi omillar va ularni oldini olish bo'yicha tushuntirish ishlari ham olib borildi. Aytish kerak, hamkorlikda o'tkazilib kelinayotgan bunday sayyor sudlar jinoyatchilikni oldini olish bilan birga mahkumlarni qayta jinoyat sodir etmaslikka, eng muhimi ijtimoiy hayotga moslashtirishda alohida ahamiyat kasb etadi. Sayyor sud yakunida ozod etilgan shaxslarga huquqiy tushunchalar berildi. Qayta jinoyat sodir etmaslik, mehnatga halol munosabatda bo'lishlari ta'kidlandi.